ko'sidir boy bo'lmasa ham joylanur hayotda joy bo'lmasa ham dunyoda hech yolg'iz qolmasin odam dunyoda hech yolg'iz qolmasin odam g'am yemang ro'zg'orning bir g'orligidan dunyoda nosog'lar bisyorligidan kengga keng dunyoni ko'p torligidan dunyoda hech yolg'iz qolmasin odam dunyoda hech yolg'iz qolmasin odam Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Ta'zim bilan aytayin shirin so'zlarim. Avval salom berishlik sunnatdir bizga va alaykum assalom vojibdir sizga. Assalomu alaykum bu yaxshi odat. Va alaykum assalom berur saodat. Assalomu alaykum yurtim tinch bo'lsin. Assalomu alaykum nurlarga to'lsin. Assalomu alaykum o'zbek diyorim. Butun dunyo tinch bo'lsin mening shiyorim. Amin. Amin. Ona yurtim yar-yaman doimo obod bo'lsin. Yurtimiz xonobod doimo obod bo'lsin. Yurtimiz O'zbekiston doimo obod bo'lsin. Butun dunyo tinch bo'lib omboring donga to'lsin. Xudoyim nurin to'kib nahna va arzon bo'lsin. Boshlagan ishlarimiz yo'llari ravon bo'lsin. Yoshi qari qo'lida doimo Qur'on bo'lsin. Qur'onim mavlid o'qib ko'ngillari shod bo'lsin. Hammamizni qalbimiz Alloh nuriga to'lsin. Xudo bergan tinchlikni boshimizga ushlatin. To'ylar qutlug' muborak, barakali bo'lsin. Alloh زبانم آتجانم iftarım siz işançım siz kuvonçım Atacanım ey Atacanım sizge farzandlik şeref Taflik kılıp oğul nevede çevreli boşun ömrümle, rızkımla, ota-onasımla, Parvardigar ömrümle, ota-onasımla versin. Top çalarma, şunaka töylerge, yaxşılık küllerge büyürüp, dadasını, büyüsünü, hemşe duasını alışka müyesser olsun. Ben. Söyle. Söyle kullu olsa ki. Selam aleyküm.